Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda kompyuterimizning rabochiy stoli, ya'ni ish stolini bezashni o'rganamiz. Biz kompyuterning ish stolini bu holatdan mana bu holatga olib kelamiz. Demak, boshladik. Birinchi navbatda kompyuterimizning temasi bilan ishlaymiz. Buning uchun mishkan o'ng tomonini bosib, personalizatsiyaga kiramiz. Bu yerda o'zining родной, ya'ni oldindan mavjud bo'lgan temalari mavjud. Sizga ushbu temalardan foydalanish tavsiya qilaman, chunki internetda temalarni o'rnatish kompyuter ishlashini sekinlashtirishga sabab bo'lishi mumkin. Mana o'zining temasini o'rnatdim. Endi ikkinchi ishimizda esa rabochiy stolimiz uchun aboy tanlaymiz. Buning uchun mana bu saytga kiramiz. Bu sayt manzilini video ostida izohda yozib qoldiraman va o'zimizga qiziq bo'lgan mavzudagi bo'limni tanlaymiz. Masalan, tabiat. Xo'sh, bizga qaysi ranglar uyg'unligi yoqadi? Masalan, buni ko'rsak. Hop, downloadga kelsak, bir nechta razmerlar beryapti. Bizni kompyuterning asosiy xarakteristikalarini o'rganish darsimizdan ma'lumki, kompyuterning ekran razmerini o'rganish yana bir usuli. Mishkan o'ng tomonini bosib, razrishini ekrani. Mana bizning kompyuterimiz ekranining razmeri 1366x768. Demak, biz oladigan aboyimiz eng kamida shu razmerda bo'lishi kerak. Bu bizga kichiklik qiladi. Biz buni yoki buni olamiz. Demak, mana rabochiy stol uchun aboyni yukladik. Unga kiramiz. Mishkan o'ng tomonini bosib, Select fonini stol qilamiz. Mana o'zgartirildi. Endi agar sizga mana panelni rangi yoqmayotgan bo'lsa, mishkanning tomoni personalizatsiyaga bosib, svet oknodan istalgan rangni o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, men bu rangni tanlab, intensivligini oshirishim mumkin. Prozrachnini ochirsam, bu bunday bo'lib qoladi. Bu yerda ranglarni ham o'zgartirishimiz mumkin. Mana to'g'riroq qildik. Sahran tizmini yaqilamiz va hozircha bu tayyor. Endi 3-chi ishimiz mana bu yorliqlarni hammasini tartiblagan holatda pastki panelga joylashtirishdan iborat. Buning uchun dastavval panelga mishkan olib kelib, o'ng tomonni bosib, paneldan silkani yoqamiz. Mana ko'rdik, silka yondi. Yana shuni bosib, zakrepitni bossak de narsa chiqadi. Buni suramiz. Mana bizga atab razitni olib tashlashimiz ham mumkin. Agar sizda ham shunday bo'lsa, buni vaqtinchalik olib turganingiz ma'qul. Mana bizga kerakli bo'lgan hududgacha buni surib olishimiz mumkin. Keyin esa o'zimiz uchun eng zarur bo'lgan dasturlarni bu yoqqa tashlash tavsiya qilaman. Qanday dasturlar zarur hisoblanadi va qanday dasturlar fonda ishlasa ham bo'ladi? Fonda ishlashi mumkin bo'lgan dasturlarga ofis dasturlarini kiritishimiz mumkin. Chunki bular har bittasi rabochiy stolda turishi biz kompyuterimiz ishlashini sekinlashtirishga sabab bo'lishi mumkin. Bizga bilamizki, masalan, oddiy Word faylni hosil qilish uchun mishkan o'ng tomonni bosib, Создать Word qilsak ham Word hujjati hosil bo'ladi. Shuning uchun bunday dasturlarni ushbu pastdagi panelga joylashuncha ehtiyoj sezmagan bo'lardim men. Bularni o'chirib tashlayman. WinRAR dasturining ham yorliqligi kerak emas, chunki arxiv dastur bilan o'zidan o'zi to'g'ri ishlab keta oladi. Qolganlarini joylab chiqamiz. Mana ko'ryapsiz, bu yerda yozuvlar ko'payib ketyapti. Shuning uchun mishkan o'ng tomonini bosib, показать заголовокni ham, показать подпискуni ham o'chiramiz. Mana. Qolgan dasturlarni ham shunday joylab chiqamiz. Endi esa mana bu bizning D diskda joylashgan hujjatlarimiz. Ko'rdingizmi, rabochiy stolni har xil fayllar bilan to'ldirmaslik uchun buni bunday joylashtirganimiz ma'qul. Hali nimaga D diskdagi fayllarni C diskka yorliq orqali chiqarganim haqida kompyuter qotyapti va uning yechimlari mavzusidagi
video darslikda to'liq tushuncha berib o'taman. Hozir esa bularga chiroyli ikonkalar, ya'ni mana bu oddiy fayl yoki papka yorligini o'zgartirishni o'rganamiz. Buning uchun kanaldan ushbu arxivni yuklab olib, arxivdan chiqaramiz. Mana arxivdan chiqdi. Bu yerda nimalar bor? Ko'rishimiz mumkin. Mana masalan, mana bunday turdagi rasmchalar mavjud. Mana til panelini pastga tushirib qo'yishimiz mumkin. Buni bosgan holatda keraksizlarni o'chiramiz va uni yana ham joylashini o'zgartiramiz. Ko'rdik, turli xildagi bu yerda rasmlar mavjud. Endi mouslarini joylashtirib chiqamiz. Buning uchun papkaga mishgan o'ng tomon bosib, svoystvasiga kiramiz. Yarlikka bosib, smeni znachokka bosgan holatda obzorni bosib, rabochiy stolni tanlaymiz. Chunki biz yuklagan papka rabochiy stolda turibdi. Bostik, ikonkalar. Bu yoqqa kiramiz. Ikon. Mana. Keyin buni ham pastga joylashimiz mumkin. Qolgan papkalarni ham shu holatda o'zgartirib chiqamiz. Alohida papka bo'ladigan bo'lsa, uni ham shunday, faqat uni joylashuvi sal o'zgaradi. Nastroyka bo'limida zmeni znachok. Bularni o'chirib tashlashimiz mumkin. Endi yana bir bor ko'ramiz joylashuvlarini. Xolasak o'rtaroq, chaproq joylashib bo'lgandan so'ng svoystvasiga kirishingiz mumkin. Sizda mana pastdagi panellar mana bunday katta holatda bo'lishi mumkin. Buning uchun boshqatdan ko'rsataman. Svoystvasiga kiramiz. Использовать маленькие значки. Применить. OK. Keyin buni bosib, ishkan o'y tomonini bosib, mana. Endi bular siljimaydigan holatga keldi. O'z funksiyalarini bajaraveradi bular. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana qanday turdagi darslar bo'lishini xohlaysiz, buni kommentariyada yozib qoldiring. Salomat bo'ling.